Assalomu alaykum hurmatli talabalar. 15-darsimizda Balandinning multiplet nazariyasi haqida sizlar bilan gaplashib o'tamiz. Ushbu mavzuyimiz 4 ta rejadan iborat bo'lib, katalizda faol markaz tushunchasi, kataliz multiplet nazariyasining asosiy qoidalari, geometrik muvofiqlik prinsipi, energiyaviy muvofiqlik ya'ni mos kelishini gaplashib o'tamiz. Yuzada ikki o'lchamda boradigan reaksiyalarning yo'nalishiga, saylash xususiyatiga va boshqa faktorlarga aktiv markazlarning tabiati, soni, aktivligidan tashqari bir-biriga nisbatan qanday joylashganligi ham ta'sir qiladi. Bu mulohazalarni dastlab Balandin e'tiboriga olib, o'zining multiplet nazariyasini yaratib chiqdi. Multiplet nazariyasiga ko'ra adsorpsion aktiv markaz bilan qattiqlik aktiv markaz bir xil emas. Adsorpsion aktiv markazlarni ma'lum sondagi guruhi katalitik markazlarni hosil qiladi. Aktiv markazlar yuzasida tartibsiz emas, balki geometrik jihatdan ma'lum tartibda joylashgan bo'ladi. Tartibli bunday joylashish kristal panjara aks etadi. Katalizator yuzasida reaksiyaga kirishuvchi moddalar molekulasi birgina aktiv markaz bilan emas, balki 2 duplet, 3 triplet va umuman bir qancha multiplet markazlar tomonidan tortilishi mumkin. Quyida siklopentan, metil siklogeksan va toluollar ko'rsatib o'tilgan. Agar 200 gradus haroratda olinishi, agar reaksiyaga kirishuvchi modda molekulasi birgina aktiv markazga tortilsa, bitta aktiv markaz ta'sirida bo'ladi. U juda kam deformatsiyalanishi va natijada reaksiyaga kirishmasligi ham mumkin. Aksincha, reaksiyaga kirishuvchi moddaning molekulasi bir vaqtning o'zida 2 yoki bir qancha aktiv markazlarning maydon ta'sirida bo'lsa, adsorpsiyalangan molekula kuchli deformatsiyalanadi va molekulaning bu aktiv markazlariga tortilish kuchli, undagi bog'lar kuchidan ortiq bo'lib molekula adsorpsiyalanadi. Katalitik va adsorpsion aktiv markazlarning tushunchalari bir xil yoki umumiy emas. Reagent molekulalari bir qancha adsorpsion aktiv markazlarga, bir nechtasi bo'lak qismlarga bo'linib adsorpsiyalanadi. Buning natijasida bog'lar molekuladagi bo'shashish, ushbu oraliqda qayta taqsimlanish, tortilish, joylashish bo'ladi. Reagent atomlari va katalizator molekulalari qattiqlik aktiv markazlar va adsorpsion aktiv markazlarning geometrik joylashishi bilan bir to'plamga mos keladi. Kataliz jarayonini sodir bo'lishi uchun reagentlar molekulasining tuzilishi bilan aktiv markazlar tuzilishi orasida ma'lum geometrik muvofiqlik bo'lishi, ya'ni moslashuvchanlik bo'lishi kerak. Masalan, vodorod molekulasi deformatsiyalanishi yoki dissotsiyalanishi uchun, demak, vodorod atomlari 2 aktiv markazga tortilishi, buning uchun eski aktiv markazlar orasidagi masofa ushbu bog' uzunligiga taxminan teng bo'lishi kerak. Agar shunday bo'lmasa, vodorod atomlari 2 aktiv markazga ta'sirida bo'lmaydi deb aytib ketyapti. Demak, katalizatorning adsorpsion markazi, ya'ni aktiv markazlar ko'rsatib o'tilgan. Aktiv markazlar joylashishi kristal panjarani aks ettirganligi sababli, demak, metallarning katalizatorlik xossasi kristallarning shakliga bog'liq bo'ladi. Shunga muvofiq gidrogenlash reaksiyasi uchun teks markazlashlar kublar yoki geksagonal natijalar va atomlar orasidagi masofa quyidagicha 2,8 angstromdan 2,47 angstromgacha, demak, bo'lgan metallarga katalizatorlar bo'la olishi aniqlangan. Demak, geometrik mos kelish qoidasining eng qiziqarli natijalari sikloparafillarni degidrogenlash namoyon bo'ladi. Balandinni e'tirof qilishicha, degidrogenlashda qo'llanilayotgan metal katalizatorlari platina, geksagonal va qirqirali markazga intiluvchan yoki chegaradan markazga intiluvchan panjaralar kristallanadi. Quyida ko'rsatib o'tilgan. Ayrim metallarni aktivlanish energiyasi va kristal turdagi atomlar masofalari ko'rsatilgan. Palyanni heterogen katalizni shunday izohlaydi. Unga ko'ra, demak, katalizator yuzasida 4 ta atom mavjud bo'lib, bitta erkin valentlikka ega bo'ladi. Ikkinchi bosqichda bog'larning qayta taqsimlanishi, mahsulotning hosil bo'lishi va uni desorpsiyalanishi ko'rsatib o'tilgan. Demak, Palyan chizmasiga ko'ra, katalizator atom soni aktiv markazga bog'liq bo'lmay, katalizator yuzasidagi valentlik soniga va atomlar oralig'ini
yaqinlashish darajasiga bog'liq hisoblanadi. Energiyaga mos kelishida, ya'ni demak yuzada bo'ladigan reaksiyalar mexanizmga aktiv markazlar yuzadagi geometriyasi joylashishi bilan bir qator ularning energiyasi ham ta'sir qilishi aniqlangan. Demak, multiplet kompleksni hosil bo'lishiga ham, ajralishiga ham energiya sarf bo'ladi. Balandin fikricha, kimyoviy jarayon juda tez bo'ladi. Dastlabki moddalarning adsorbsiyalanishi va reaksiya mahsulotlarining desorbsiyalanishi sekin bo'ladi. Demak, jarayon tezligi va aktivlanish energiyasi, adsorbsiyalanish, desorbsiyalanish jarayoni bo'lish tezligi bu jarayonlar sodir bo'ladigan energiyaning o'zgarishiga bog'liq hisoblanadi. Demak, e'tiboringiz uchun rahmat. Ushbu mavzumiz quyidagilardan iborat.